Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi pritsepimiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga esa 2025-yil 8 may kuni, xudo xohlasa, bu pritsepimizni доставка qilib jo'natyapmiz. Hozir kelib, xudo xohlasa, Largusda tortib ketadilar. Bu pritsepimizni razmeriga keladigan bo'lsak, 1.70 ga 2,5 bo'ldi. Eni 1.70, uzunligi 2,5 bo'ldi. Buni eni 1.70 bo'ldi, uzuni 2,5 bo'ldi, yarim крыль bo'ldi. Yarim ichkarida, yarim tashqarida. Qalin uchlik, tagiga pol qilib berganmiz. Borti 50 sm, reshotkasi 70 bo'ldi. Mol minadigan nimalari ham bor. Bu Navoiy viloyati Xatirchiga ketdi. Mana ikki мостик, буровой torvala bilan amortizator, traktor pritsep ressorlari 2 tonna, 2,5 tonnagacha bemalol ko'taradi. Lasetti 15 balonlar bilan. Mana, xudo xohlasa, hozir доставка jo'natyapmiz buni доставка qilib. Kimga shunaqa pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritseplarimiz bor. Mana bu yerda yana паркоп i kama sharoiti bilan qo'yib berdik buni hozir. Ha, паркоп i. Buning narxiga keladigan bo'lsak, доставка xizmatlarimiz bilan shu паркоп i, hamma narsasi ichida 16 million bo'ldi. Qalin uchlik poldan qilib berganmiz. Razmeri 1.70 ga 2,5 bo'ldi. Mana bu yerda Xorazmga shu nimada taxlab berdik buni ham. Bu ham ikki мостик. Bu yonlari konteyner list bo'ldi. Borti 50 sm. Mana. Mana yoni yarim крыль bu ham. Буровой torvalar bilan, mana, 3,5 santimetrlik taxtadan qilib beramiz, mana. Ikkita zakaz qilganlar Xorazmdan bugunlardan, mana, 3,5 santimetrlik qalin polda. Mana bu ham shu ikki og'ayni zakaz qilgan, 1.80 ga 280. Bu ham yarim крыль, yonlari konteyner list qilingan. Baquvvat. Baquvvat. Zakaz bermoqchi bo'lsangizlar, zakaz ham olamiz. Tayyor pritseplarimiz ham bor. Har xil turda pritseplar ishlab beraveramiz. Mana bu yerda tayyor pritseplarimiz bor. Ikki мостик, bir мостик tayyorlari bor. Murojaat qilaverasizlar. Ha. Ishlarimiz ko'p. Kelasizlar, olib ketaverasiz. 2 soatda hamma narsasini taxlab beramiz. Chiroyli qilib, baquvvat ishlangan pritseplarimiz. Shu layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, xudo xohlasa, yurtdoshlarimizga yetib boradi. O'z hissalaringizni qo'shgan bo'lasizlar. Bitta layk, bitta kommentariya yozib, xudo xohlasa, biz ishlab beraveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.